Ona tilim tillar ichra eng yaxshisi o'zingsan. Sozlasam bol tomib turgan qandu asal so'zimsan. Tillar ichra go'zalisan, beqiyossan har qachon. Senla xalqim faxrlanar, faxrlanar O'zbekiston. Ona tilim, sar chashmangdan sarxushdir. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorur jahon. O'zim sulton, o'zim xoqon, sen taxt-u Sulaymonim. Yolg'izim yagonam deyma, topingan koshonam deyma, o'zingning ulug'lardan ulug'imsan. Til yaxshisi boyitar, til yomoni zor etar. Til tig'i qilich tig'idan da o'tkirdir. Til millat ko'zgusidir, tilga ixtiyorsiz, elga e'tiborsiz. Kelib ketdi necha dunyolar, keldi hayot, yig'ladi o'lim. Seni deb jafo chekdi bobolar, ular ketdi, sen qolding tilim.